Assalomu alaykum, Tajriba o'z kanali mehmonlari, obunachilari va musofirda bizlarni kuzatayotgan aziz yurtdoshlar. Yaxshimisizlar? Mana bizlarda Qashqadaryo viloyati Qarshi tumanida xudo xohlasa индийский бегунок o'rdaklarini olib keltirdik. Bularni tuxumlari jo'jalariga заказ olamiz xudo xohlasa. Hozirda tayyor jo'jalarimiz ham bor. Bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Mana tayyor jo'jalarimiz, индийский бегунок lar. Xudo xohlasa bular 5 kunlik bo'lib qolishdi. Xudo xohlasa manaki mana shular sotuvda. Qolganlari endi chiqib keladi xudo xohlasa.